Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkentdan Rossiyaga navbatdagi reyslarimiz yo'lga qo'yildi. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Kerakli ma'lumotlarni nomer orqali bilsangiz bo'ladi. Avtobuslarimiz yangi, sharoitlari zo'r, ichida tualeti, kamera nabliziyni, telefon zaryad qiladigan joylari, xullas, barcha sharoitlari bor. Xaladinliklari ham bor. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, bemalol telefon qilaveringlar. Ishonchli raqamlarga telefon qilib kelaverasiz. Abu Sahi qarshi stansiyasidan har kuni reyslarimiz bor. Qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. Podpiska va layklarni unutmanglar, chunki podpiska layk orqali ko'pchilik ko'rishi mumkin. Kommentariya qoldiringlar. Shu orqali odamlargacha yetkazsa bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.